Men aylanib yurganimda qo'limga Verity tushib qoldi. Verity bilan gaplashib ko'raylikchi. Hozir gaplashib ko'ramiz. Verity, o'zi elementarimga qanaqa tushib olding? Men ko'chada aylanib yurgan edim, sizni ko'rib qoldim. Men hech kim yo'q edi, siz menga egalik qilasiz deb men yoningizga keldim. Ha, tushunarli. Unda biz ketdik, Verity. Verity, ketdik. Oy, ketdik. Unda Verity, seni hech kiming bo'lmasa, men seni boqib olaman. Aytgancha, nega taxtali narsa yasamadik? Tezroq bo'lsangchi, taxtali narsa yasang. Hozir taxtali narsalar yasaymiz. Daraxt sindirib olaylik. Коробка quramiz. Aniqrog'i коробка emas, uy bo'ladi. Yo, men коробка quraman. Tushundingmi, Verity? Коробка deb yur uni. Tushunarli, u коробка. Gemini, seni ovozingda gapirishga harakat qilib ko'raymi? Gapira olmaysiz. Hozir ko'ramizda, gapirib ko'raman. Gemini, qandaysan? Ye, Verity eding-ku, Gemini deyorman. Chunki bu modda men Geminidan qidirib so'ruvdim. Mana shu modni havolasini menga berdi, do'stlar. Geminidan so'rasanglar, u ham havolasini beradi. Havolasi orqali gapiruvdim. Shunga Gemini so'zi yodimda qolib ketibdi. Mayli, bu xato uchun kechirasizlar. Ketdik unda biz. Men ushaman suvda. Men suv yomon ko'raman. Ha, tushunarli, Verity. Verity, seni adashib ketdim. Seni ovozingda gapirib yuboribman. Verity, seni yerga qo'ysam qochib ketmaysanmi? Qochib ketgim kelyapti-da, cho'ta. Mana, qo'yib ko'raylikchi. Ye, to'rtburchakmiding sen? Ha, ha, to'rtburchakman. Olamiz. Ey, qochma, qochma. Qochma, Verity. Verity. Verityni hozir tutamiz, bolalar. Do'stlar, bir amallab Verityni tutib oldik. Shunchalik ham qochadimi? Kreativdan uni коробка sini olishimga ham to'g'ri keldi hatto. Uni tutib bo'lmas ekan. Shunaqa qochar ekan, shoninglar, коробка sini tashlab yuboray. Bu narsa uchun kechirasizlar. Verityni tutish yomon qiyin ekan. Agar bu modda o'ynasanglar, Verityni umuman yerga qo'ymanglar. Iltimos. Iltimos sizlardan. Xo'sh. Mayli, unda daraxt chopishni boshlaymiz. Kim haqida gapiryapsiz? Ha, menmi? Sen haqida gapiryapman. Ha. Ha. O'zi boydan beri kim bilan gaplashyapsiz? Meninikini tutish qiyin bo'ldi, do'stlar, deb. Menmi? Albatta, obunachilarim bilan. Yo'q, sizda obunachilaringiz bormi? Ha, bor. Siz YouTube kanalingiz bormi? Bor. Vau. Vau, zo'r ekansiz-ku. YouTube kanalingiz nomi nima? VIP Behruz. Aa, tushunarli. Ey ko'rayotgan odamlar, bu odamni YouTube kanaliga obuna bo'linglar. Tezroq bo'linglar. Ha, to'g'ri aytyapti, mana Verity ham gapiryapti, lekin sizlar haligacha obuna bo'lganinglar yo'q. Verity, o'zi anavi коробка ga sen qanaqa tushgansan? Ha, aylanib ketayotgandim, коробка ga tushib qoldim, ko'tarib tutib oldim. Ye, senga o'xshagan Veritymi? Yo, bu fake bo'lsa kerak. Hozir olib ko'ramiz. Opa. Opa, oling, oling. Ustiga bosib tursa olinar. Bo'ldi, seni qo'ymayman. Bo'ldi, seni qo'ymayman. Agar qo'ysam olinmay qolasan. Do'stlar, kunduzi bo'lganda videoni yoqaman, chunki shuncha payt qorong'uda o'tirmishlar sizlar. Bu ikkita skelet. Qochamiz, qochamiz, osmonlarni quchamiz. Kunduzi bo'lganda videoni yoqaman, do'stlar. Do'stlar, sizlarcha sekunddan ham kam bo'ldi, lekin men 2 soatcha, 3 soatcha qorong'uda yurdim. Verity bilan. Verity gapirdim, qop-qorong'uda yurdik-a. Ha, bu youtuber to'g'ri aytyapti. Biz 2 soatcha qorong'uda yurdik. To'g'ri. Mana o'sha cho'lda bizga ikkita skelet hujum qiluvdi. Xo'sh, korobka qurish uchun yana taxta olishimiz kerak. Xo'sh, korobka uchun taxtalarni olib beraylik. Verity, o'zi seni oilang bormi? Bor edi. O'lishdi-da. Voy, yomon bo'libdi Verity. Xo'sh, qachon topib olaylikchi? Tuya topib oldik. Tuyada elementarni ochib o'tiramiz. Opa. Tuya yaxshi ko'rib qolishi ulguribdi. Yo'qol unda. Amal yasaymiz, sekin yasa. Nechta bo'lardi? 64 tadan oshadi. Aytgandek. Bo'ldi do'stlar. Xo'sh. Verity, bu bizni uyimizga yetadimi? Yo'q, yetmaydi. Yana ozgina kerak. Tushunarli. Unda nima verstak narxlar yasolik. Xo'sh, verstak. Xo'sh, Verity endi tayoq kerak bizga. 16 ta yetadi, chiqib qayta kiramiz. Xo'sh, bizga bitta kirka yetadi. Yo, bolta demoqchiman. Ikkita bolta mayli. Chunki ancha daraxt chopamiz biz. Bo'pladimku, oxiriga kelganda qo'yib yubordim. Mayli, endi daraxt chopishni boshladik. Xo'sh, kovlayveraylikchi daraxtni. Xo'sh. Verity, nega gapirmayapsan? Gapir. Zerikib ketdim sensiz. Mayli, musiqa aytib o'tir. Bo'pti, eshiting meni. Men yoningizda turaman, eshiting. Tovulgu jahonga bo'ldi Verity. Verity bo'ldi, musiqa aytma. Jonga tegadigan musiqa aytarib bersin o'zi ham sen. Tovulgu jahonga Verity. Shunaqa musiqa bormi do'stlar? Men o'zim yandimda. Xo'sh. Verity aytguncha. Yonimda singlim o'tiribdi. Singlim bilan tanishasanmi? Ha, tanishaman. Shabona kel. Tanish Verity. Verity qandaysan? Yaxshi. Singlim ketdi. Singlim Verity bilan gaplashib oldi. Singlingizni chaqirsangiz, singlingiz menga yoqib qoldi. Tezroq chaqiring, gaplashib o'tiramiz. Yo'q, chaqirmayman. Endi tunda ko'rasiz ahvolingizni. Ha, ko'raman-da, o'zi rostdan ham kunimni ko'rib oldim. Aytishdan chiqib qolibdi. Shunaqa Verity maxluqqa aylanib ketdi. Shunaqasi buzar bo'lib ketdi Verity tunda. Bu safar tunda unaqa bo'lmaydi degan umiddaman. Hali nechta daraxt yig'ibmiz? 27 ta yetadi. Taxtaga aylantiramiz hammasini. Aytgancha, nega qo'limda haligacha musorlar olib yuribman? Tushunmayman-da, bola. Hozir. Men ham shunga hayronman-da, uzrlarni boydan beri olib yuribsiz. Nega olyapsiz, men hayronman. Ey, yana qo'lingizga oldingizmi? E, qo'limga tushib ketaveradi. E, qo'lingiz qiyshiq-ku. Yo, bu Minecraft. Minecraft bo'lgani uchun-da bu. Yo. Ular ko'rdinglar? Ha, pastida blok bor ekan-ku. Shunday pastga tushib ketgan holatimda tepaga chiqib qoldimmi deb qo'rqqan. Ha, mayli. Sizlar videoni 10-minutigacha like bilan obunani bosmagan bo'lsanglar kerak. Like bilan obunani bosib qo'yinglar. Ey, bosinglar ey. Verity ham aytyapti. Men bu odamni kanaliga obuna bo'lishga ulgurdim. Sizchi obuna bo'ldingizmi? Точно bular obuna bo'lmadi-yo. Verity qandaydir gap aytgin. Obuna bo'lmagan jinni. Sizlar jinnimaslar-ku, do'stlar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Bo'lmasa jinni deyapti sizlar. Sizlarga 5 sekund vaqt. 1 2 3 4 5. Obuna bo'ldinglar deb umid qilaman. Bu videoni keyingi qismi ham bo'ladi. Mana bu Verity yaramas bilan, mana shu yaramas bilan. Bo'lsa bo'lsin. Amir tolg'asidan bo'lsin. Ya qofiyang kelmagan musiqa, she'rlaringga sani aytuvim. Ha, mayli. Keyingi qismini kutib qolinglar. Keyingi qismi 100 ta laykdan keyin bo'ladi. Do'stlar, bo'pti, unda video tugadi. Hammaga xayr.